Qulupnay yomg'iri meniki. Bu qanday olinadi o'zi? Xo'p, gemoroy. Gemoroyni 4 ta darajasi bor. Bu kasallik dunyo bo'yicha deyarli hammada uchraydigan muammolardan bittasi hisoblanadi. Bu gemoroyni 4 ta darajasi bo'lib, sxematik ravishda ko'rsatilgan. Birinchi, ikkinchi darajadagi gemoroylarni dori-darmon, svecha, mazla bilan o'z vaqtida shifokorga ko'rilsa davolash mumkin. Albatta yo'q bo'lib ketmaydi, lekin sizni bezovta qilmaydi, hech bo'lmasa katta darajalarga o'tib ketishdan saqlaydi. Lekin sizni 3-chi, 4-chi darajadagi gemoroy o'tgan bo'lsa, buni hech qanaqasiga o'zingizni aldab yurgandan ma'ni yo'q. 3-chi daraja gemoroyni qanday farqlaymiz? Bu mana bundoq bo'lib ichkaridan tashqariga chiqib qoladi. Hojatga chiqqaningizda chiqib, yana qaytib kirib ketadi. 4-chi daraja gemoroyda esa u bir qismi tashqariga chiqib qoladi, kirmaydi, orqaga qaytadan to'g'rilanmaydi. Ko'pchilik bemorlarimiz bitta kasallik borki, paraproktitni gemoroy bilan adashtirishadi. Bu mana bunaqa ko'rinishga ega. Paraproktitda teshikni yonginasida shish paydo bo'ladi. Ko'pchilik buni gemoroy deb o'ylaydi va aptekadan har xil mazla, svecha, tabletkalar olib ichib, gemoroy uchun davolanib yuraveradi hamda bu yiringli jarayonni boshqa qismlarga tarqalishiga olib kelishi mumkin. Farqiga borib qo'ying. Gemoroy qanday bo'ladi? Paraproktit qanday bo'ladi? Bu gemoroy, bu paraproktit. Bu paraproktit yonida bo'ladi, a gemoroy esa ichkaridan, o'sha teshikni ichidan tashqariga chiqib keladi. Har ikkala holatda ham albatta o'z-o'zingizni davolamang, mutaxassisga uchrang. Sizlar bilan Shermuhammad Fayzulloyev, doktor buva. Sog'lig'ingizni asrang.